Alaykum, qadrli Bedana bozor kanalini qadrdan obunachilari, mana bedanalarimizni so'nggilarini mana zakazlarimizga so'yyapmiz. 8 dona qolovida 10 ta aytishgan edi, 8 dona qolibdi ekan. Mana 8 donani ham so'yishni boshlayapmiz. Xudo xohlasa bu partiyada bedanalarimiz tugadi. Xudo xohlasa yangi partiyada bedanalarimizni zakaz qilinsa olib kelishga harakat qilamiz, chunki hozir olib kelib qo'yganimiz bilan joyimiz jicha tanqis bo'lganligi uchun faqat zakazga ishlayapmiz. Zakaz bo'lsa qilyapmiz, yashirishni keragi yo'q. Xudo xohlasa ekranni past qismiga telefon nomerlarimizni yozib qo'yamiz. Telefon qilsalar kimga nechta kerakligini Xudo xohlasa aytgan vaqtlaringizga so'yib tozalab chiroyli holatda qilib berishga harakat qilamiz. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa telefon qilishlari mumkin. Bemalol 24/7 telefonlarimiz ishlaydi. Xudo xohlasa mana bu bedanalarimiz 100 grammdan 125 gramcha go'sht qilyapti.